Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun 24-avgust, hafta kuniga dushanba, 2026-yildagi skuter narxlarini qisqacha tanishtirib o'tamiz. Manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumanidan bo'ladi. Akalar, mana bu yerda barcha turdagi skuterlarimizdan keng assortimentda mavjud. 4 ta, 5 ta, 6 ta akkumulyatorlik, 3 ballonlilarni barcha turlaridan bor mana. Eng kichkina turidan boshlab eng katta 1 tonnali variantlarigacha bor. Xohlovchilarga tepasi ochiq, tepasi yopiq skuterlarimiz bor. Ichkari taraflar ham mana, e'tibor beringlar. Juda ham ko'plab turdagi skuterlarimiz mavjud. Eng arzonchilardan boshlaydigan bo'lsak, 14 cho'ntak modelimiz 4 ta akkumulyatorli bo'ladi, 14 ballonlik, oldi orqa tormozi tros tormozli bo'ladi. Ballonlari mana qizil chiziq tortilgan bo'ladi. Oldi orqaga yurish xususiyati bor. Motor quvvati 240 vatt, tezligi детский da 24 dan oshmaydi. Tezlatib ber deydiganlar bo'lsa, 55 tezlikka chiqadigan qilib bersak bo'ladi. Komplektida mejigarlarigacha, zaryadka, боковой kaska, jiletlarigacha bo'ladi. Akalar, ranglarida muammo yo'q. Har xil ranglaridan bor. Qora, mana bunday тёмный синий ranglari, серый ranglari bor mana bu yerda, e'tibor bersanglar. Xo'p, narxlari chegirmada 3 million so'mdan qilib beramiz, akalar. Bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Доставка larimiz bo'ladi barcha turdagi skuterlarimizga, lekin доставка lar pullik, sizni joylashgan joyingizga qarab. Mana akalar, xuddi shunday holatda. Xo'p, uka, ko'proq yuradigan bo'lsin, qimmatroq bo'lsin deydiganlar bo'lsa, bularimiz 30 kilometr yuradi bitta zaryadida. Endi 40 kilometrdan 60 kilometrgacha yuradiganlari mana 16 cho'ntak modeli hisoblanadi. Ko'rinishi xuddi shunday holatda. Mana, xo'p, размер lari 16 ballon, saka diskalik, oldi tarafi жидкий tormozlik, akkumulyatorlari 20 lidan 5 ta joylashtirilgan. Motor quvvati 240 vatt, tezligi bu ham детский da 24 dan oshmaydi. Tezlatib ber desanglar, 55 tezlikka chiqadigan qilib bersak bo'ladi. Bular ham oldiga, orqaga yurish xususiyatlaridan bo'ladi, akalar. Mana. Telefon qo'yish uchun mana bunday подставка largacha bor. Ha, bu orqali zaryad qilib ketish imkoni ham bo'ladi. Buni narxini chegirmada 4 milliondan bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Obunachilarimizga oz-moz tushib beradigan joyidan bo'ladi. Bu 16 cho'ntak model, akalar. Ana endi bu tarafda undan kattaroq modelimiz 20 ballon saka diskalik veloskuterimiz hisoblanadi. Ballonlari широкий, oldi tarafi жидкий tormozlik, motor quvvati 240 vatt, amortizatorlari ikkitadan 4 ta, haydovchi hamda yo'lovchiga oyoq qo'ygichlari bo'ladi. Eng muhimi, сиденья lari ancha keng bo'lib kelgan yangilik modellarimizda. 20 lidan 5 ta akkumulyator joylashtirilgan. Mana bunday дуга lar bilan jihozlangan bo'ladi, akalar. Xo'p, oldi faralari ham o'zgacha mana. Shunday holatda. Xo'p, ha, bu bitta to'liq quvvatida xudo xohlasa 50-60 kilometr masofani bemalol bosib o'tadi. Narxlariga keladigan bo'lsak, 5 million so'm, 4 million 800 mingdan qilib beramiz, akalar. Bu shunday holatda 20 saka diskalik veloskuterimiz hisoblanadi. Mana naryoqda birinchi выпуска laridan ham bor. Akalar, bularni 4 million 600 ming so'mga qilib beramiz. Parametri bir xil holatda bo'ladi. Ikkita o'rindiqligi 4 million 600 ming so'm, bitta o'rindiqligini 4 million 800 ming so'm qilib beramiz. Naryoqda esa benzinli skuterlarimiz, ularni keyin tanishtirib o'tamiz. Ana endi bu tarafda 5 ta akkumulyatorlik skuterlarimiz 16 ballonli bo'ladi. Mana har xil modellaridan bor. Ko'rishimiz mumkin. Ana endi bir xil tipdagilarini aytamiz. Bu yerda Tank 5 Pro modelimiz bor. 16 ballon saka diskalik, oldi tarafi жидкий, orqa tarafi tros tormozlik, o'rindiqlari ikkitali bo'ladi. Mana xuddi shunday holatda. Ko'k, серый, qora ranglarda mavjud. Xo'p, bitta quvvatida xudo xohlasa 40 kilometrdan 60 kilometrgacha masofa bosib o'tadi. Oldiga, orqaga yurish xususiyatlari bor, akalar. Bularni chegirmada 5 milliondan xarid qilsangiz bo'ladi. Obunachilarimizga o'tib beradigan joyi bo'ladi. Mana bunday diskaligi. Xo'p, ana endi Ninja 5 Pro modellarimiz. Mana bulari oddiy diskalarni ko'rsatyapmiz. Oldi va orqa tormozda жидкий tormozlik, 20 lidan 5 ta akkumulyator joylashtirilgan. Oldiga, orqaga yurish xususiyatlaridan bo'ladi. 40 kilometrdan 60 kilometrgacha masofani bitta to'liq quvvatida bosib o'ta oladi. Xo'p, motor quvvati 240 vatt, tezligi детский da 24 dan oshmaydi. Sportda 45-55 tezlikka ko'tarsa bo'ladi, akalar. Xuddi shunday holatda bo'ladi. Bu ham narxi, xo'p, chegirmada 5 million so'm, obunachilarimizga o'tib beradigan joyi bor. Mana Ninja 5 Pro modelimizni har xil rangdagilari, qora, xo'p, серый hamda ko'k ranglarida mavjud. Qulayligi, bularniki oldi orqa tormozda жидкий tormozli bo'ladi. Telefon qo'yish uchun подставка larigacha bor, akalar. Ana endi Duga 5 Pro modelimiz mana Li 9 deb ham bilishadi. Qora ranglarda mavjud. Xo'p, 20 lidan 5 ta akkumulyator joylashtirilgan, 16 ballon saka diskalik, oldi tarafi жидкий tormoz, orqa tarafi tros tormoz, oldiga, orqaga harakatlana oladi. Bitta quvvatida bu ham 40 kilometrdan 60 kilometrgacha masofani bemalol bosib o'ta oladi akalar. Bu ham chegirmada 5 million so'mdan obunachilarimizga o'tib beradigan joyi bo'ladi akalar. Mana bir xil tipdagi skuterlarimiz: Tank 5 Pro 5 million, Duga 5 Pro 5 million, Ninja 5 Pro modellarimiz 5 million so'mdan oz-moz tushib beradigan joyi bor. Sababi parametrlari, xususiyatlari bir xil bo'ladi, faqat dizaynida ozgina o'zgarishlar bo'ladi akalar. Ana endi xuddi shu tipdagi, aytaylik, Ninja 5 Pro modelimizni full pozitsiyasi, 6 talik akkumulyatorli varianti. Balonlarga e'tibor beramiz. Redline diska bo'ladi. Опорный diskalari, tormoz tizimlari, mana katta diskalar qo'yilgan bo'ladi akalar. Mana, e'tibor beringlar. Shunday holatda oldi orqa tormozi жидкий tormozlik, 20 likdan 6 ta akkumulyator joylashtirilgan. Bitta quvvatida, xudo xohlasa, 50 kilometrdan 70 kilometrgacha masofani bemalol bosib o'ta oladi. Oldiga, orqaga harakatlanish xususiyatlaridan bor. Tezligi детский da 24 dan oshmaydi. Sportda 55, hop, tezlikka ko'tara olsak bo'ladi akalar. Buni narxini 5 million 500 ming so'mga chiqarib beramiz. Hop, yangi pozitsiyalarda tezligi 45 gacha chiqadigan holatda kuzatilib qoladi akalar. Hop, ana endi navbatdagisi TM6 full pozitsiyali skuterimiz. Ko'pchilik ko'rdi bu modelimizni. Redline diskali bo'ladi, e'tibor beringlar. Oldi orqa tormozi жидкий tormozli bo'ladi, oldiga, orqaga harakatlana oladi. 20 likdan 6 ta akkumulyator joylashtirilgan. Сиденья lari ancha keng bo'ladi, mana akkumulyatorlari o'rindiq tagida bo'ladi, oyoq taglari ham ancha keng, minish uchun qulay bo'ladi akalar. Sandiqchalari ham katta. Hop, oldiga, orqaga harakatlana oladi. Mana bunday qo'shimcha дуга lilari ham bor, mana подфарный faralari qo'shilganlari bo'ladi va дуга siz variantlari ham bo'ladi. Narxida farqi yo'q. Ikkalasi ham 5 million 500 ming so'mdan chiqib chiqadi. Hop, obunachilarimizga 5 million 400 mingdan qilib beramiz. TM6 full pozitsiyali skuterimiz. Ranglarda muammo yo'q. Qora, ko'k, темный синий, mana e'tibor bergan bo'lsanglar, har xil ranglarda mavjud akalar. Shunday holatda. Ana endi ichkari tarafni ham ko'rsatishdan oldin bu yerda Tank 5, hop, full pozitsiyasi ko'rishimiz mumkin. Redline diskali bo'ladi. Oldi, orqaga harakat qila oladi. Сиденья lari ikkitalik. Hop, 5 ta akkumulyatorli bo'ladi akalar. Redline diskali modelimizni, hop, tormoz tizimlariga keladigan bo'lsak, oldi жидкий, orqa tros tormozli bo'ladi. Buni narxini 5 million 300 ming so'mga chiqarib beramiz. Mana bu Tank 5 Pro bo'lsa, baloniga e'tibor beringlar, bu Tank 5 ta full pozitsiyasi. Redline diskali bo'ladi. Bu 5 million 300 ming so'm, bu 5 million akalar. Ana endi ichkari tarafni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Qani, bismillah. Mana ichkarida ham bir qancha skuterlarimiz mavjud. Bir qator ko'z tashlab qo'yamiz. Endi bu yerda tashqarida tanishtirganlarimizdan, hop, Ninja 5 full pozitsiyasi 6 ta akkumulyatorli bo'ladi. Bu 5 million 500 ming so'm. Duga 5 Pro 5 ta akkumulyatorli bo'ladi akalar. Bu 5 million, ozmoz o'tib beramiz. Ninja 5 Pro modellarimiz bor. Buni ham tashqari tanishtirdim. Bular 5 million, o'tib beradigan joyi bor. Hop, Tank 5 Pro modellarimiz mana 5 ta akkumulyatorlik. Bu ham 5 million, chegirma qilib beramiz. Hop, Tank 5 ta full pozitsiyasi tashqarida tanishtirdim. Bu 5 million 300 ming so'm akalar. Ana endi sizlarga bu tarafda skuterdan ko'rsatamiz. Hop, TM6 full pozitsiyali, mana qora rangidan, e'tibor beringlar. Bu yerda aytganimdek дуга ligi ham bor, дуга siz varianti ham bor. Narxlari bir xil bo'ladi akalar. 5 million 500 ming so'm, ozmoz tushib beradigan joyi bo'ladi. Mana o'rindiqlariga e'tibor beringlar. Xuddi shunday ancha keng, qulay holatda bo'ladi. Mana ranglaridan qora, темный синий, ko'k, bu yerda yana темный синий ranglarda mavjud. 6 ta akkumulyatorli bo'ladi akalar. Ana endi Tesla modellarimiz bor, 6 ta akkumulyatorlik. Xuddi shunday qora ranglarda mavjud, Redline diskali bo'ladi. 20 likdan 6 ta akkumulyator joylashtirilgan, motor quvvati 240 vatt. Tezliklari bu ham детский da 24 dan oshmaydi. Agar sport rejimga o'tkazadigan bo'lsak, 55-60 tezlikka chiqadigan bo'ladi. Bitta quvvatda 40 kilometrdan 60-70 kilometrgacha masofa bosib o'tsa bo'ladi. Buning ham narxi 5 million 500 ming so'm, 5 million 400 ming qilib beramiz akalar. Ana endi ZJ modelimiz bor. Xuddi shunday holatda bo'ladi. Balon diskalari Redline kattadan bo'ladi, 6 ta akkumulyatorli bo'ladi. Hop, o'rindiqlari keng mana. Juda ham baquvvat skuterlarimizdan, oldi orqa tormozi жидкий tormozlik. Bitta quvvatida bu ham 40 kilometrdan 70 kilometrgacha masofani bemalol bosib o'tsa bo'ladi. Buni ham narxi 5 million 500 ming so'm, obunachilarimizga o'tib beradigan joyi bo'ladi. Xuddi shunday holatda. Endi bu yoqda eng arzonchiroq, ya'ni 5 ta akkumulyatorlikda arzonchirog'ini ko'rsating deganlar bo'lsa, bitta robot kalla modelimiz bor, 16 balon сака diskalik, oldi tarafi жидкий tormozlik, 20 likdan 5 ta akkumulyator joylashtirilgan. Xo'p, 40 kilometrdan 60 kilometrgacha masofa bosib o'tsa bo'ladi. Buni narxini, akalar, 4 million 600 mingga qilib beramiz. Shunday holatda. Ana endi доставщик akalarimiz uchun mana bunday Monster modeliga o'xshab ishlab chiqarilgan modellarimiz bor. Akkumulyatorlari yangilik, katta bo'lib kelgan, 60 ga 56 amperni tashkil qiladi. Amortizatorlari ikkitadan to'rtta bo'ladi. Ikkala yonida mana bunday sumka qo'yish uchun moslamalari bor. Tablolari yangilik. E'tibor beringlar, tormoz tizimlari oldi orqa tormozi жидкий tormozli bo'ladi. Xo'p, akalar, buni xo'p 760 dollarga chiqarib beramiz. Komplektida зарядка, боковой lari, pedali ham bo'ladi, akalar. Xo'p, shunday. 760 dollar. Ana endi sizlarga navbatdagi skuterlarimizdan mana bu modellarimiz qolyapti. Retro fasondagi, xuddi mototsiklni eslatib yuboradi, akalar. 20 likdan, xo'p, 6 ta akkumulyator joylashtirilgan. Diskalari mana baquvvat, широкий balonda, motorlar ham baquvvat bo'ladi, akalar. O'rindiqlari ancha keng. Xo'p, buni narxi, akalar, 6 million 800 ming so'mga chiqarib beramiz. Yonidagi Burgut 3, xo'p, oddiy pozitsiyasi, ya'ni 20 likdan 6 ta akkumulyator joylashtirilgan bo'ladi. Balonlari oddiy, motor miya 1000 bo'ladi, akalar. Buni narxini 600 dollarga chiqarib beramiz. Hozir ozgina ishlari bor terish jarayonida. Xo'p, ana endi navbatdagi дуга li skuterga qiziqqanlar bo'lsa, oldi orqa tormozi жидкий tormozlik mana bunday modellarimiz bor. 20 likdan 6 ta akkumulyator joylashtirilgan. Motor miyalari baquvvatlaridan bo'ladi, akalar. Buni narxini 580 dollarga chiqarib beramiz. Дуга lik skuterlarimiz. Xo'p, endi bu tarafga o'tadigan bo'lsak, akalar, mana bu yerdan davom ettiramiz. Ya'ni mana дуга lik modelimiz hozir tanishtirib o'tdim. Ana endi burgut ko'zi ikkinchi pozitsiyasi, ko'rinishi дерзкий, chiroyli holatda bo'ladi. Balonlari широкий, сака diskalik, 20 likdan 6 ta akkumulyator joylashtirilgan. O'rindiqlari ancha keng bo'ladi, minish uchun qulay, tablolari shunday holatda. Motor miyalari 1000 bo'ladi. Buni narxini, akalar, 630 dollarga chiqarib beramiz. Mana endi parametrlari bir xil. Yangilik skuterlarimizdan kelgan mana Hokken desanglar tanib olamiz. Xo'p, 20 likdan 6 ta akkumulyator bo'ladi, motor miya 1000, balonlari yumshoq balonda, oldi orqa tormozi жидкий tormoz, akalar. Bitta quvvatida kami 40 yuradi, ko'pi bilan 60 kilometrgacha masofa bosib o'tsa bo'ladi. Akalar, buni 650 dollarga chiqarib beramiz. Hokken modelimizni. Xo'p, burgut ko'zi 3 pozitsiyasi mana qora, серый ranglarda mavjud. Xo'p, buni ustunlik jihati 32 likdan 6 ta akkumulyator joylashtirilgan. Motor miyalari 2000 vatt bo'ladi, akalar. Tormozlari oldi orqa жидкий tormozli bo'ladi. Tezliklari tabloda yangilik modellarimizda 88 dan 93 gacha ko'rsatyapti, lekin o'zimiz mashinaga solishtirib sinab ko'rmadik. Menimcha, odam bilan yurganda haqiqiy tezligi 80 tezlikka ko'tarilsa kerak. Akalar, buni narxini, xo'p, 700 dollarga chiqarib beramiz. Mana ranglarini xohlagandan olsanglar bo'ladi. Xo'p, yangilik modellarimizdan mana bu yoqda ham bor. Mana, akalar. Ko'rishimiz mumkin. Bu yerda X9 modelimiz bor va mana bunday 85 yozuvlik modellarimiz bor. Mana ko'rishimiz mumkin. DR belgilik modellarimiz bor. Xo'p, narxlariga keladigan bo'lsak, akalar, X9 modelimizni 7 million so'm o'tib beramiz. Redline diskaligi, 20 likdan 6 ta akkumulyator joylashtirilgan, motor miyalari baquvvat, ko'rinishi ancha дерзкий. Mana сиденья lari ancha keng, akalar. Tablolari xuddi shunday holatda. Xo'p, 7 million so'm o'tib beradigan joyi bo'ladi. Mana bunday дуга lar bilan jihozlangan bo'ladi. Xo'p, bu modelimizga keladigan bo'lsak, bu o'zgacha holatda 85 modelimiz. Xo'p, ochib ham ko'rsatib beramiz. Mana, akalar. Xuddi shunday holatda. Mana. Сиденья larga e'tibor beringlar, juda ham keng holatda. Xo'p. Bu yerda mana qo'shimcha joylari ham bor. Akkumulyatorni bu yerga qo'ysa bo'ladi. Xo'p, buni narxiga keladigan bo'lsak, akalar, 600, xo'p, 30 dollarga chiqarib beramiz. Obunachilarimizga o'tib beradigan joyi bo'ladi. Xo'p, navbatdagi modelimizni mana Redline diskali, parametrlari bir xil. Xo'p, 20 likdan 6 ta akkumulyator joylashtirilgan bo'ladi. Сиденья lari bu ham ancha keng. Tablolari xuddi shunday tabloda mana. Buni 600 dollar kamaytirib beramiz, akalar. Mana. Xo'p, ana endi 3 ballonli skuterga qiziqqanlar bo'lsa, 3 ballonli eng kichkina skuterlarimizdan. Mana, ko'rinishlari xuddi shunday holatda, har xil variantlarida bo'ladi, akalar. Xo'p, bu modellarimiz 20 likdan 5 ta akkumulyator bo'ladi. Сиденья lari oldiga, orqaga suriladi. Bu yerdan kichkina bolajon uchun o'rindiqlar ochiladi mana. Hozir bir qo'limdan noqulay. Mana. Shunday holatda bo'ladi. Bularni narxi, akalar, 600 dollar. Buni ham narxi 600, bu ham va bu ham 600 dollar bo'ladi. Oz-moz tushib beradigan joyi bo'ladi, akalar, va mana bu modelimiz 630 dollarlik model hisoblanadi. Mana, ko'rinishiga o'zinglar bitta baho beringlar. Faralari ancha katta. Ha, dizayn jihatdan ham ozgina chiroyli ishlangan bo'ladi. Bu 630 dollar, akalar. Mana endi orqasida odam o'tiradigan kerak deydiganlar bo'lsa, 32 likdan 5 ta akkumulyator joylashtirilgan. Mana bu modellarimiz bor. Mana, akalar. Buni 700 dollarga chiqarib beramiz. Bitta quvvatida kamida 40 yuradi, ko'pi bilan 60 kilometr masofani bemalol bosib o'ta oladi. Xo'p. Xuddi shunday holatda. Endi лодка lik modelimiz qolib ketibdi, akalar. Лодка li modelimiz 20 ballon, saka diskalik, oldi tarafi жидкий tormozli bo'ladi. Haydash uchun qulay. Bu yerda bitta odamni bemalol o'tkazib olib ketish imkoniyatini beradi. Sahnalari keng. Xuddi shunday holatda bo'ladi, akalar. Buni paytida 600 dollar, 680, 550 gacha qo'yilgan. Hozir chegirmada 530 dollardan xarid qilsangiz bo'ladi. Yana o'tib beradigan joyi bo'ladi, akalar. Sababi bir dona. Aybi shu yerda, mana, farasini oldida ozgina chizig'i bor. Shu aybi xolos, lekin faraga hech qanaqa daxli yo'q, akalar. Shunday holatda. Buni narxini 530 dollar, o'tib beradigan joyi bo'ladi, akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, manzilimizni yana bir eslatib qo'yamiz. Andijon viloyati Shahrixon tumanida joylashgan. Keladiganlar bo'lsa, bemalol kelib, ko'rib, tanlab olib ketsanglar bo'ladi. Agar uzoq masofada bo'lsanglar, telefon orqali заказ bersanglar, chiqarib yuboramiz. Faqat yo'l pulini to'lab olsanglar bo'ldi, akalar. Bu yerda mana Yadea firmasini barcha turdagi skuterlaridan mavjud, akalar. Bularni farqli jihati 1 yillik servis kafolatiga ega. To'rttaligi, ya'ni to'rtta akkumulyatorligi 500 dollar, 5 ta akkumulyatorligi 610 dollar, 6 ta akkumulyatorlik T5 modeligacha 750 dollar. Xo'p, bu yerda bu modellarimiz bor. Akkumulyatorlari baquvvat, miya motorlari baquvvatlaridan bo'ladi. Xo'p, buni, akalar, 1050 dollarga chiqarib beramiz va Yadea modelini xuddi shunday 3 ballonli skuterlarini 950 dollarga chiqarib beramiz, akalar. Endi tepasi yopiq skuter so'raganlar bo'lsa, eng ixcham variantdagi tepasi yopiq skuterimiz mana tomlarigacha bo'ladi, akalar. Xo'p, buni narxini 720 dollarga chiqarib beramiz. 20 likdan 5 ta akkumulyator joylashtirilgan bo'ladi. Дворник larigacha ishlaydi, боковой larigacha bor, akalar. Shunday holatda. Albatta, shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar, videoga layk bosib kuzatishda davom etinglar. Men sizlarga hozir yuk oladigan 3 ballonli skuterlarimizni ko'rsatib o'taman. Xo'p, bu yerda veloskuterimiz bor, akalar, mana. Bu shunday holatda bo'ladi. Xo'p, oldi tarafi 20 ballon, orqa tarafi 18 ballon bo'ladi. Ham arava, ham o'rindiq bo'ladi, akalar. 20 likdan 5 ta akkumulyator joylashtirilgan. Zaryadi tugab qolsa, velosiped qilib foydalansangiz ham bo'ladi, akalar. Xo'p, buni права so'ralmaydigan sertifikatlargacha bo'ladi. Xo'p, buni narxiga keladigan bo'lsak, 570 dollarga chiqarib beramiz. Oz-moz tushib beradigan joyi bo'ladi, akalar. Aynan shu modelimizni. Xo'p, navbatda 200 kiloli modellarimiz mana saka diskali bo'ladi. To'rtta chiroqli ko'rishimiz mumkin. Yonlarida to'rtta qo'shimchali chiroqlari bo'ladi. Xo'p, o'rindiqlar mana ancha keng, orqada ham arava, ham o'rindiq qilsa bo'ladi. 32 likdan 5 ta akkumulyator joylashtirilgan. Buni narxini 700 dollar, oz-moz tushib beradigan joyi bor. 300 kiloli Prd modellarimiz. Orqa ham o'rindiq bo'ladi, ham arava bo'ladi, akalar. Shunday holatda bo'ladi. Buni narxini chegirmada 800 dollardan chiqarib beramiz. 32 likdan 5 ta akkumulyator bo'ladi. Bu mana boshqacha rangida. Shunday holatda. Ana endi bundan kattaroq modellarimizni ko'rsatib o'tamiz. Burgut ko'z 3 pozitsiyasi terilish jarayonida va 3 ballonlik farasi katta modelimiz ham xuddi shunday tayyorlov jarayonida. Bu yerda cho'ntak modellarimiz, ya'ni 16 modellarimiz va bu yerda Tepasi yopiq skuter so'raganlar bo'lsa, mana bunday yangilik modelimiz kelgan. Orqasi ham, tepasi ham yopiq, tentlari bo'ladi. 32 likdan 5 ta akkumulyator bilan jihozlangan. Oldi tarafi xuddi shunday ko'rinishda mana. Narxini, akalar, 900 dollarga chiqarib beramiz. Shunday. Bu modelimizni naryoqda ko'rsatib o'tdik. Endi veloskuter so'raganlar bo'lsa, mana 28 ballonli veloskuterimiz mavjud. Motori oldi tarafda bo'ladi, akalar, akkumulyatori bagajida, 36 ga 12 amper. Bitta quvvatida, xudo xohlasa, 30 kilometr masofa bosib o'tadi. Tezligi 29-30 tezlikka ko'tarila oladi. Pedaldan ham haydasangiz bo'ladi. Narxi 4,5 million, obunachilarimizga 4 million 300 ming qilib beramiz, akalar. 28 ballon veloskuterimiz. Shunday holatda. 1 tonnali modelimiz bor mana. Baquvvatlaridan. Hop, 1250 dollar. Hop, bu yerda 300-400 ga mo'ljallangan hamda 500 kiloli modellarimiz bor. Hop, bularni 300-400 kiloligini 700, 870 dollar. Hop, 500 kiloli modelimizni 1000 dollarga chiqarib beramiz, akalar. Shunday holatda. Xo'p, bu yerda endi benzinlik modellarimiz: Tank 2 150 kubalik счёт справка bilan birga 1000 dollarga chiqadi. Tiger modelimiz счёт справка bilan birga 1200 dollarga chiqadi, akalar. Ichkarida ham Tiger ikkinchi pozitsiyali modellarimiz bor. Ularni ham 1200 dollarga chiqarib beramiz, akalar. Shunday holatda. Demak, akalar, e'tibor uchun kattakon rahmat. Ketkizgan vaqtinglarga rozi bo'linglar va albatta layk bosib ketishni unutmanglar. Salomat bo'linglar.